Jinsiga o'tsak, uyingizda kim bor? O'g'lim. Buni kim deyishgandi endi? Buni o'g'ilga o'xshabyapti, lekin hali ko'rolmadim. Man viloyatdan kelganman. Viloyatdan aytib berisholmadim. Ana esa O'g'ilmi? Ana bunisi ham o'g'il. Ana ikkita shahzodangiz bo'lar ekan sizni. O'zi 41-размер oyoq kiyim kiyishidan o'ylovdim, shu o'g'il bola bo'lishi kerak deb. Oyoqlari uzun uzun yigit bo'lar ekan. Ana bu anani teshikchalari. Orqa chiqaruv teshigi bor edi. Bor, ko'rdingizmi? Ha. Demak, sog'lomsizlar, oyisi. Adasi kimni xohladilar o'zi? Adasi 100% o'g'il bo'ladi dedilar, shunaqa. Yo'q, qayerdan biladilar buncha? Bilmadim. Ularning intonatsiyalari lekin to'g'ri chiqadi nimagadir. Birinchisini ham shunaqa. Voy, молодец, lekin bittada topib.